Salam. Assalomu alaykum. Bolajon, yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsan? Ha, hozir men darslarimni qilib shug'ullanib o'tiribman. Men ham charchab kelyapman. Maktabda ishlarim ko'payib ketdi, o'shanga kech qoldim. Ye, keling, charchagan bo'lsangiz, men sizga yangi qo'yimni chalib beraman. Charchoqlaringiz chiqib ketadi. Mayli. Qara, shuncha bolalarga dars o'taman, lekin o'zimni bolamga vaqtim yo'q. Nega unaqa deysiz, ojon? Men sizni o'qituvchiligingiz bilan faxrlanaman. Kel menga, bolajonim. O'qituvchi ma'no dengizining kavharidir.